Zalga kirib, noni тренировка qilinglar. Zalga kirib, 32 kilolik toshni hech bo'lmaganda hozir 40 ta ko'tarishlaring kerak. Bormi ko'taradigan? 40 ta. Hech bo'lmaganda ko'tarolmaysizlar. Ko'tarish kerak. O'g'il bola jismonan baquvvat bo'lishi vojib, bilasizlarmi shuni? Vojib degani mana vitr vojib namoz bor. Qurbonlik so'yish vojib. Shuni уровень idagi vojib. O'g'il bola ham ruhan botir bo'lishi, jismonan baquvvat bo'lishi, aqlan mukammal bo'lishi, iymonan baquvvat bo'lishi vojib bo'ladi. Ha, bugunchi ha, samovar, osh, telefon, sigaret, o'yin kulgi shu. Hayot shu. Keyin 50 ga kirgandan keyin rosa dam oladigan paytda velosipedga qopni baylab keyin yuriladi keyin. Chunki mana hozir man o'zim aytyapmanda, ha, haqiqatda oldin ko'pchilikdan eshitardik, 50 yoshdan keyin ko'p narsa yurakka sig'may qolar ekan. Na biznes, na o'yin kulgi, ya boshqa narsa. O'qib, hunar olib, bilim oladigan paytida наоборот o'yin kulgiga berilib ketyapti. Ana endi o'ynab kulib dam oladigan paytida endi qarasa pul yo'q. Уже nima bo'ladi? Uh deydi. Pul topib etsa hunar yo'q. Kallada burt desa alifni yarmi tushadi. Nima bo'ladi keyin?